Assalomu alaykum aziz do'stlar. Video Next grupasi va internetda daromad olish kanali hamkorligida sizga bir ajoyib internet orqali daromad keltirishni bir ikkita yo'llarni ko'rsatib o'tamiz. Demak, bizning kanalga podpisatsiya va like tugmasini bosishni unutmang. Demak, bugungi mavzuimiz surfing degan, ya'ni kontakt orqali ulanadigan bir oddiy bir sahifani ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda 100% pul to'lanadi. Bu tekshirilgan holat. Bu hatto internetga kirsangiz ham sahifasida ko'rsangiz, bu internetda pul to'lashi aniq yozilgan. Demak, surfingda ko'rsatib turgan Instagram, Kontakt, TikTok, Like nimalari bor. Sochin mana bu yerda sizga Instagramingizda 2 ta zadaniya kelgan. Bu yerda Kontaktda mavjud zadaniyalarni bajarib bo'ldim, vazifalarni. TikTok qo'shimchasi bor, hattoki TikTokda ishlash yo'li bor bu yerda. Like, endi like bizga uncha anaqa emas, lekin degani asosan Telegram, Instagram va TikTok. Endi javob bo'lmasa, Kontaktda ham hisobga olishimiz mumkin. Xo'p. Ko'rib o'tganingizdek do'stlar, bu yerda biz vazifalar berilgan. Xohlasangiz buni o'zbekchaga menyusini o'zgartirishingiz mumkin. Referallar 20-15% tashkil etadi. Ya'ni referral orqali ishlasangiz, sizga 15% dan daromad kelishi mumkin. Yoki bo'lmasa aktiv holatda 20% gacha. Endi do'stlar, biz asosan buni sizga hozir birozdan keyin registratsiyani ko'rsatib o'tamiz. Mana bu yerda hozir har bir vazifasi bor 0.05 rubl va 0.10 rubldan tashkil etadi. Bu yerda asosiy hisob 2 rubl 55 rubl. Bu yerda qoldiq bo'yicha maksimum mana shularni kuchaytirishga harakat qildim. Demak, bosamiz zadaniya, ya'ni vazifani bosganimizdan keyin sayt to'g'ridan-to'g'ri sahifangizga kiradi-da va bu yerda sizga ko'rsatib o'tadi, ya'ni like tugmasini bosasiz. Keyin bu yerda проверка, ya'ni tekshirishni bosib o'tasiz. Tekshirishni bosganingizdan keyin sizga xosdan o'sha saytda like bosganingiz to'g'risida ma'lumot keladi. Demak, zadaniyamizni bajardik, vazifamiz. Ikkinchi sahifaga kiramiz. Bu yerda ham xuddi shunaqa like tugmasini bosamiz. Like просто bitta bosib qo'ysak bo'ldi. И yana проверка bosamiz. Mana ko'rdingiz, уже 2 sekund, 3 sekundda уже biz daromadni ishlab topamiz avtomatikki. Mana Instagramda endi, Instagramda ham xuddi shunaqa, har bittasida выполняет, ya'ni like, и yana просмотр историяни ko'rsatib o'tamiz. Misol uchun har bir like'ga o'zi ravishda o'sha kompaniya rubl, ya'ni pul beradi. Mana bu yerda yozib qo'ygan, tagida o'zi yozib qo'yadi like, yoki bo'lmasa podpischik, yoki bo'lmasa просмотр история, ya'ni istoriyasini ko'rib o'tasiz. U ham ko'tsa bir 1 minut ham ketmaydi istoriyasini ko'rishga. Hozir bizga like yana sizga qayta-qayta ko'rsatib o'tayapman. Ko'p bitta like bossak yetadi, misol uchun 10 ta rasm bo'lsa ham, istoriyasidan bitta like bossak uni hisobga o'tadi. Проверка qilamiz. Demak, uspeshni zadaniyamiz bo'ldi. Endi ikkinchisini sразу, chunki qanchalik tez like'larni bossangiz, shunchalik sizga zadaniya berilaveradi. Saytda asosan aktiv ravishda ishlashingiz kerak. Xuddi shu narsa mana men nima deydi videomni tagida qoldirib o'taman, shu silkasini, hattoki siz telefoningizga ham ulashishingiz mumkin. Mi, Android, Samsung, iPhone farqi yo'q. Ularni sotsial setlarga kirsa bo'ldi. Hozir like-larni bajarib o'tdik, endi keyingi vazifamiz hammasini bosib, endi panel story, ya'ni do'stlar 30 ta narushenidan keyin, ya'ni yozib qo'yilgan 30 ta narushenidan keyin accountingiz blokirovka tushadi. Hozir просмотр историяга kirib o'tamiz. Просмотр историяда biz hozir sizga aytdim-ku, 1 minutlik vaqt ketadi, ya'ni mana shu istoriyasi bor-da bu narsani shunda bosib o'tamiz. Mana bu tepadagi narsa to'lgunicha biz kutib turishimiz kerak. Ya'ni ularning istoriyasini ko'rsatib o'tsak, bu yerda har xil misol uchun nimalardan zakazlar tushib o'tadi. Shu zakazlarga muvofiq ravishda biz shu vazifalarni o'zi bajarsak bo'ladi. Yana
проверка qilamiz. Demak, bu yerda istora tasdiqlangan, ya'ni juda istora ko'rib o'tildi. Yana undan tashqari pastchani ikkitagina zadaniyalar bu qanchalik tezroq bilan bajarsangiz, tepadan ustiga vazifalar tushiradi. Ana surfing. Endi asosiy narsasi bizni bu narsani registratsiyasini qilib o'tishimiz mumkin. Sahifasini ko'rib o'tdik. Registratsiya qanaqa qilinadi? Eng asosiy savol shu. Registratsiyani telefon orqali qilsangiz ham bo'ladi. Mana shu silka orqali sayt grupiga tashlab qo'yaman. Shu silka orqali kirsangiz bo'ladi. Albatta shu silka orqali kirishingiz kerak, chunki bunga o'xshagan saytlar juda ham ko'p. Aldanib qolmang. Ya'ni imina original saytni o'ziga kirsangiz bo'ladi, chunki surfingni ko'plab saytlari bor, ular pul to'lamaydi. Shuning uchun men sizga silka orqali tashlasam to'g'rimi shuni o'ylaysiz. Bu yerda ham siz registratsiya qilishingizdan oldin birinchi kimdir email bo'lsa, email yoki bo'lmasa Instagramdan, TikTokdan, LikeDan, Telegramdan kirsa bo'ladi. Demak, misol uchun oldin ko'pchilik Android telefonlarda o'zini pochtasi bor. Balonchi yuki parol terasiz bo'ldi. Bir captchadan o'tasiz. Bo'ldi. Biz uni registratsiya qildik. Juda ham oson registratsiyadan muammo bo'lmaydi deb o'ylayman. Chunki registratsiya qilishda juda hammamiz bilamiz. Mana misol uchun hozir yangi registratsiya qildim. Mana hozir mening hisobimda 0 rubl bor. Ya'ni bilasiz, 70 rubl bu 1 dollarga teng. 1 dollarimiz o'zingiz bilasiz 11 ming so'mga aylanyapti. 70 rubl tejangiz 10 ming so'm ishlaysiz. Ya'ni bu sizning ishlashingizga qarab, aktivizga qarab ketaveradi. Endi qaranglar, asosiy narsa mana bu yerda siz zadaniyalarni bajarish uchun siz albatta profillaringizga kirishingiz shart. Mana hamda ko'rsatayotganda Telegram, Like, TikTok, Instagram, kontaktlarga kirganimizda deb obligatoriy registratsiya qilishimiz kerak. Ko'p joyda mana shu yerda ko'pchilik adashadi. Men sizlarga qisqacha qilib aytib o'taman, bularni qanaqa qilib qo'yish kerak. Misol uchun Instagram. Instagram kirganimizda o'sha Instagramni silkasini, profilni qo'yamiz, lekin undan oldin bizda o'sha Instagram OCB degan joyi bor. Instagram redaktoriga kirganda men sizga ko'rsatib o'taman. Birinchi vazifamiz o'sha Instagramdagi profilimizni bu yerga yoki silkasini yoki profilni yozib o'tamiz. Misol uchun kimdir ismi bor, nickname'si bor. Ikkinchisi o'sha kopiya qilib olamiz tegidagini. Boya ko'rsatib o'tganimizdek. O'sha narsani kopiya qilib olamiz-da mana o'z Instagramga kiramiz. Birinchi vazifamiz tegidagi captchani kopiya qilib olamiz, ya'ni yozib o'tgan narsani kopiya qilib olamiz deb. Hozir Instagramga ochsa, mana misol uchun ko'pchilik telefonda tezroq bo'ladi, chunki telefonning predlojeniyasi kompyuterga nisbatan juda ham kam megabayt bo'lgani uchun juda ham tez ishlaydi va unga kirish ehtimoli bunaqa qiyin bo'lmaydi. Yana hozir men hozir Instagramga kiraman. Instagramga kirganimizdagi birinchi vazifam shu tegidagi captchani bosamanda, captchani shu OCB degan men haqimda degan narsani bosib o'taman. Hozir encouraging match deb yozib qo'ygan. Shunaqa narsa menda bo'lgan oldi. Hozir redaktorni bosib o'taman. Hozir men bitta prosta sizlarga batafsil tushuntirish uchun ko'rsatib o'tmoqchiman. Imina qatida mana redaktor profilni bosamiz. O'sha redaktor profilni bosamizda ikkinchi vazifamiz hozir kiradi bandga. O'sha OCB degan joyga men o'zi yozib qo'yganman. O'sha yerda kopiya qilgan joyini, o'sha yerda yozib qo'ygan joyimda просто вставить qilamiz. O'sha saytda o'zini belgilagan joyi bor, mana hozir ko'rsatib o'tganman qizil ramkaning ichida. Shu joyiga biz kopiya qilib qo'yib qo'yamiz. Ya'ni boyagi yozilgan ikkinchi vazifamizni shu yerga qo'yib qo'yamiz. OCB qilib вставить qilib qo'yamiz, bo'ldi. Keyingi safar o'sha profilimizni profil nickname yoki bo'lmasa Telegram silkasini olib turib, birinchisiga qo'yib qo'yamiz. Ya'ni men bu narsani bu OCB'ga qo'yib qo'ydim. Kopiya qilamiz va u shetga tashlaymiz. Kababli bir narsa deb yozgan. Endi bu saytni o'zining nomi hamga qo'yib turib, start qilsak bo'ldi. Keyin birinchi vazifamiz boyagi o'sha sochin Instagramdagi nickname'ni start qilib olamiz. Nickname'ni hozir men start qilmayman, chunki bu hozir yana bitta yangi profil ochib qo'ygan bo'laman. Keyin o'zim adashib ketishim mumkin. Demak, vazifamiz birinchi shu nickname'imiz, ikkinchisi o'sha kompaniya berilgan tomonidan o'shani OCB'ga bosamiz. Bu Instagramda
kontakt TikTok'da ham xuddi shunaqa narsa. Shu narsani unutmanglar do'stlar. Kimda qanaqa savollar bo'lsa, kim kirom etgan bo'lsa, yoki TikTok'danmi, Telegram'danmi, kontaktidan kirom etgan bo'lsa, albatta kommentariyga yozib qoldiringlar. Men yana sizlar uchun shu joyda yana bitta video olishim mumkinligiga tushunmaydigan bo'lsanglar, keyin kimdir savollar bo'lsa, komment orqali yozsanglar, biz albatta harakat qilamiz javob berishga. Do'stlar, mana shu vazifalarni bajarib o'tdik. Eng asosiy narsa bu vplata, ya'ni vvestini bosamiz. Asosan bizda webmoney O'zbekistonda Yandex kashlugi uncha kelmaydi, lekin asosiysi Kiwi kashlugi bilan Payeer. Asosiy bizda Kiwi kashlugida men sizlarga kanalimda qanaqadir registratsiya qilishni ko'rsatganman. Shu yerga kirib ko'rishingiz mumkin. Webmoney, webmoneyda unaqa maslahat beraman, webmoneyda chunki protsentlari katta. Siz Kiwi kashlugidan pul o'tkazsangiz, bemalol o'z kartangizga yoki bo'lmasa Visa kartangizga bemalol o'tkazib olishingiz mumkin. Kiwi kartani hammasi shu ko'rsatib o'tganman, shu videolarimda ikkita nimalarimga kirsangiz, shu Kiwi kashlug qanaqa qilib turib, registratsiya qilishni ham ko'rsatib o'tganman. Endi do'stlar, minimal summa va vvd 50 rubl eng kam miqdorda yechib olishingiz mumkin. 5% do'stlar, 5% faqat shu sayt 5% ishlaydi, ya'ni foizsiz ishlaydi. Do'stlar, mana shu VK Surfing'e kirib, mana shu registratsiya qilib, daromad olishingizni xohlayman va bo'sh vaqtlaringizda yoqqan bo'lsa, like va podcast tugmasini bosing. Xayrli do'stlar, keyingi videoda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar. E'tiboringiz uchun Video Next administratori.